Poytaxtimizdagi Respublika Olimpiya Zaxiralari kollejida suzish bo'yicha O'zbekiston erkaklar terma jamoasi navbatdagi o'quv mashg'ulot yig'inini o'tkazdi. Qariyb bir oy davomida tashkil etilgan mazkur yig'inda sportchilarning jismoniy va texnik tayyorgarligi yana bir bora ko'zdan kechirildi. İtogi atlichniye. Terma jamoa bosh murabbiyi sifatida yig'indan ko'nglim to'ldi. Sportchilarning ham kayfiyatlari a'lo darajada. Ular yig'in davomida o'z mahoratlarini yanada toblashdi. Ma'lumki, joriy yilning aprel oyida mamlakat chempionati o'tkaziladi. Mazkur musobaqa yakuniga ko'ra terma jamoa tarkibi to'liq shakllantiriladi. Oldimizda yil davomida o'tkaziladigan suv sport turlari bo'yicha jahon chempionati, Osiyo o'yinlari kabi ko'plab nufuzli xalqaro musobaqalar mavjud. Mazkur musobaqalarda biz nafaqat ishtirok etishni, balki sovrinli o'rinlarni egallashni ham o'z oldimizga maqsad qilganmiz. Poytaxtimizda tashkil etilgan o'quv mashg'ulot yig'ini yakuniga yetgach, 16 fevral kuni terma jamoamiz a'zolari navbatdagi yig'inni o'tkazish uchun Armaniston davlatiga jo'nab ketishadi. Saxkatzor shahridagi markaziy sport majmuasida tashkil etiladigan mazkur xalqaro o'quv mashg'ulot yig'ini 12 martga qadar davom etadi.